İngiliz tilidan B2 derece dersleri. Assalomu alaykum, qadrli til xosmandlari. Sizlar qarshi sizlar bilan har doimgidek ustozingizlar, ingliz tili ustozingizlar Rustam Qoriyev. O'zini navbatdagi darslarini o'tishga tayyor. Agar sizlar tayyor bo'lsangizlar, unda qo'lingizda ruchkalarni ko'rmayman, ikki xil har doimgidek ruchka va ularni yozish uchun daftar va albatta eng asosiysi darsimni oxirigacha e'tibor. Unda men darslarimni boshladim. Demek comparative'ni qiyosiy darajalarni ikkinchisi, ikkinchi ko'rinishi much better, any better va iltimos qilgan bo'lardim. Bu dars juda ham muhim va yangiliklarga boy dars bo'ladi. Shuning uchun e'tiboringizda menda bo'lsin, har xil chalg'ituvchi omillarni o'chirib qo'yishingizni so'ragan bo'lardim. Qiyosiy sifatlardan avval biz quyidagilarni ishlatamiz. Ya'ni oldingi safar biz ishlatgan edik A bilan B ni kattaligini, kichikligini, qo'yingki barcha narsalarni birinchi va ikkinchi narsani taqqoslagan bo'lgan edik. Bu safar endi qanchalik kattaligini, biroz kattaroq, juda ham kattaroq, ya'ni comparativeni qiyosiy darajalarni ham darajalari bor. Bu narsalarni biz qanday qo'shimchalar bilan ifodalashimizni aynan shu darsda sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Unda boshladik. Much, a lot, far. Far ham a lot, ya'ni ko'p degan ma'noni beradi. A bit, biroz, a little, azgincha, slightly bu ham biroz, azgina, kichkina, kam degan miqdorni beradi. Ma'noni beradi. Misol, I felt ill earlier. Ya'ni man biroz oldinroq o'zimni yaxshi his qilmadim, kasal his qildim. But I feel much better now. Lekin hozir men o'zimni ancha yaxshi his qilyapman. Demak, bu yerda much ko'proq emas, ancha yaxshi his qilyapman. Don't go by train. It's a lot more expensive. Poyezdda bormang, u anchagina qimmatroq. Could you speak a bit more slowly? Iltimos, azgina sekinroq gapira olasizmi? This bag is slightly heavier than the other one. Bu yuk anaviga nisbatan biroz og'irroq. The problem is far more serious than we thought at first. Demak, muammo boshida ko'ringandan ko'ra ancha jiddiyroq. Any yoki no prepositionlar, ya'ni predlog qo'shimchalarini qanday qo'shamiz? Qanday ishlatamiz? I waited long enough. Yetarlicha uzoq kutdim. I'm not waiting any longer. Bu yog'iga kutmayman. Even a little longer. Hattoki azgina ham. We expected their apartment to be very big, but it's no bigger than ours. Biz ularni turar joylarini juda ham katta bo'lishini kutgan edik. Ya'ni hajm jihatidan. Lekin biznikidan ular, ya'ni ularniki biznikidan ular katta emas ekan, ularning turar joylari. Yoki or it isn't any bigger than ours. Yoki bunday qo'shimchalar qo'shib ham ishlatsiz bo'lar ekan. Ya'ni bu yerda no bigger, bu yerda esa any bigger. Ya'ni oldingi elementary level'larimiz, darajalardagi darslarimizdagi ko'rgan til xosmandlarimiz, o'rganuvchilarimiz hayron bo'lishmasin. Any'ni biz ya'ni miqdori aniq bo'lmagan narsalarga ishlatar edik-ku, bu yerda biroz boshqacharoq. Ya'ni bu ham daraja katta bo'lgan sari bularni usullari ham biroz qiyinroq, ya'ni kompleks bo'lib ketadi. Ya'ni no bigger, any bigger, not even a little bigger. Ya'ni any bigger yoki no bigger mazmuni hatto azgincha yoki oz bo'lsa-da kichik, katta emas degan ma'noni beradi. How do you feel now? O'zingizni qanday his qilyapsiz? Do you feel any better? O'zingizni ancha yaxshi his qilyapsizmi? Oz bo'lsa-da yaxshi his qilyapsizmi? Any better? This hotel is better than the other one. And it's no more expensive. Bu mehmonxona boshqa biriga nisbatan yaxshi. Ya'ni bu umuman qimmat emas. Oz bo'lsa-da ham qimmat emas, ya'ni shunchak bob. Biror narsa doimiy ravishda o'zgarib turishini aytish uchun qiyosiy sifatlardan foydalanamiz. Better and better va takrorlaymiz. Ya'ni biror bir narsani yaxshi va yaxshi, yana va yana, ya'ni bu yerda identical pairs la ham deb atasak bo'ladi ingliz tilida ikkita bir xil narsani qayta-qayta ishlatishingiz. Keyingi bilan ko'rib chiqamiz. Your English is improving. It's getting better and better. Congratulations. Sizning ingliz tilingiz rivojlanyapti, o'syapti.
u kundan kunga yaxshilanib, yaxshi va yaxshilanib boryapti. Endi bu yerda yaxshi va yaxshilanib boryapti deb tarjima qilinmaydi. It's getting better and better degani bu yerda yaxshilanib boryapti deb shunchaki tarjima qilsangiz xato bo'lmaydi. The city has grown fast in recent years. It's not bigger. It's got bigger and bigger. Ya'ni shahar juda ham mana shu o'tgan yillarda o'tgan qisqa yillarda juda ham tez o'sdi. Borgan sari kattalashib ketyapti. As I listened to his history, I became more and more convinced that he was lying. Men uni tarixini eshitar ekanman, men ko'proq uni yolg'on gapirganligiga ishonchim hosil bo'ldi. Ya'ni more and more ko'proq, yanada. Bu yerda yanada so'zi ko'proq tushadi. More and more tourists are visiting this part of the country. Ko'pgina turistlar bu davlatni, ya'ni aynan mana shu qismiga ko'proq tashrif buyurishyapti. Ya'ni more and more, more and more. Ya'ni ko'p-ko'p so'zlar va boshqa-boshqa so'zlarimiz ham keladi. Siz ham bularni ko'proq so'zlashuvda foydalasangiz, ya'ni qo'llasangiz bo'ladi. The sooner the better, the more the better. Ya'ni bu yerda hozir sizlar ahamiyat berishingiz kerak bo'lgan narsa ER qo'shimchalari bilan, ya'ni qiyosiy darajalari bilan bu yerda the qo'shimchalarini qo'shilishi. Ya'ni the bizda superlativlarda ishlatilardi. Sizda bo'lsa the best, the most expensive, the worst va boshqa-boshqa sifatlar. Eng yaxshisi, eng yomoni, eng qimmati, eng arzoni va hokazo narsalar. Lekin bu yerda ikkita ham comparative ham superlative qiyosiy darajalarni bu yerda mix qilinganligi. Ya'ni what time shall we leave? Soat nechida biz ketamiz? The sooner the better. Ya'ni bu degani the sooner the better degani qancha tez bo'lsa shuncha yaxshi. Qancha tezroq bo'lsa shuncha yaxshi. As soon as possible. What sort of bag do you want? A big one? Yes, the bigger the better. Ya'ni qanday turdagi sumka xohlaysiz? Kattami? Qancha katta bo'lsa shuncha yaxshi. Ko'p narsa ham ketadi. When you're traveling, the less luggage you have, the better. Demak, siz sayohat qilganingizda qancha kam yukingiz bo'lsa, shuncha yaxshi. Chunki samolyotga chiqishingiz qulay bo'ladi. Qo'yingki, umuman yo'llarda yurishingiz, sayohatda qancha kam yuk bilan yursangiz, sizning yelkangizga shuncha ko'p kamroq yuk tushadi. Shu yerda aynan shu o'xshatma gap ketyapti. What time shall we leave? Soat nechida tark etamiz? The sooner the better. Ya'ni qancha tez bo'lsa shuncha yaxshi. Va boshqalardan the bigger the better. Ya'ni bu yerda hozir ko'rib turganingizdek dialog suhbat ketgan. Biz bir narsa boshqa narsaga bog'liqligini aytish uchun ham the va the qo'shimchalardan foydalanar ekanmiz. The sooner we leave, the earlier we will arrive. Demak, qanchalik tezroq tark etsak, shunchalik vohiroq, barvaqtroq yetib boramiz. Qanchalik o'ringa vohiroq yotsangiz, shunchalik barvaqtroq turasiz. Qanchalik to'g'ri ovqatlansangiz, shunchalik sog'lom bo'lasiz va hok va hokazo narsalar. Qanchalik hozir ko'p o'zingizni ta'limingizga ko'proq investitsiya kirsangiz, shunchalik ko'p kelajakda katta bo'lganingizda foyda olasiz. The younger you are, the easier it is to learn. Qanchalik yosh bo'lsangiz, shunchalik oson o'rganish. The more expensive the hotel, the better the service. Qanchalik mehmonxona qimmat bo'lsa, servisi ham shunchalik yaxshiroq bo'ladi. The more I thought about the plan, the less I like it. Qanchalik ko'p rejalar qilsam, shunchalik men kam yoqtiraman bu narsani, chunki ko'p reja qo'yarsiz ham bir xil narsalar yoqmasligi mumkin. Older va elder. Old so'zining qiyosiy darajasi older bo'ladi. Doniyor looks older than he really is, demak, u ko'ringanidan ko'ra kattaroq ko'rinadi. Biz elderni faqat oiladagi odamlarga, ya'ni odamlarga nisbatan, misol uchun menga nisbatan tog'amlarning yoshi, akamlarning yoshlari kattaroq. Meni singlim, opam bo'lishi mumkin, opacham bo'lishi mumkin, boshqa boshqa va hokazo narsa. Ya'ni older bilan elderni farqi shunda. Old bu ya'ni kattaroq, qariroq ma'nosida. Buni qiyosiy darajasi older, lekin elder biz oila a'zolariga nisbatan kattaroq, yoshi kattaroq bo'lgan va hokazo insonlarga nisbatan elderni ishlatsak bo'ladi. Bundan tashqari olderni ham ishlatsangiz foydadan xoli bo'lmaydi va xato bo'lmaydi. Misol, my sister, my elder sister is a TV producer. Mening katta opam televiziyada ishlaydi, prodyuserlar va hokazolar.
Va albatta bizga mana shu so'zlar bilan exercise berilgan, ya'ni mashq berilgan. 1 dan 10gacha harakat qilasizlar. Aynan shu so'zlardan foydalangan holatda 2 daqiqada mashqlarni zo'r qilib to'ldirishga va albatta Rustam Qoriyev ustozingiz bilan birga tekshirib olamiz. Unda ketdik. Let's go. Yaxshi. Qadrli do'stlarimiz, agar tayyor bo'lsangizlar, qancha darajada qaysini to'g'ri topganmiz degan til ixlosmandlariga, ya'ni kelib, yaqinroq kelib tekshirib olishlarini so'ragan bo'lardim. Demak, ikkinchisidan boshlaymiz. Problem is getting more and more serious. Demak, muammo ko'p yana va yana bundan-da ko'proq jiddiylashib ketyapti. The more time I have, the longer it takes me to do things. Qanchalik ko'p vaqtim bo'lsa, shunchalik narsalarni nima deydi, qilishim vaqti uzayadi. Qanchalik vaqtingiz kam bo'lsa, shunchalik u narsa qisqaradi. I am walking as fast as I can't walk any faster. Men harakat qilganimcha tez yuryapman, ya'ni qo'limdan kelgancha bundan ortiq yura olmayman. Any faster. Bo'pti, more faster emas, yoki a much faster emas, a lot faster emas, any faster. The higher your income, the more tax you have to pay. Qanchalik ko'p, misol uchun Amerika Qo'shma Shtatlarida xuddi shunday holatlar bo'ladi. Qanchalik ko'p, ya'ni foyda ko'rsangiz, biror biznesni qilganingizda shunchalik ko'p nima deydi, soliq to'laysiz. I'm surprised that Anora is only 25. I thought she was older. Man Anorani 25 yoshga to'lganini hayratlandim. Men o'yladimki, uni yoshi kattaroq deb. Jamil is elder, older sister is a nurse. Yoki xolasi elder yoki older deb aytsangiz bo'ladi. Shunga ham bu yerda ikkita ko'rinishdagi sifat qo'llangan. I was a little late. The journey took slightly longer than I expected. Kechga qoldim. Sayohat men kutganimdan-da ko'ra ko'proq vaqt oldi. Shunga ham kechga qoldim. Uzr. Applications for the job must be received no later than 15th April. Demak, 15-apreldan uzoq bo'lib ketish kerak emas. Ishga topshirilgan, ya'ni hujjatlarni hujjatlar, ya'ni 15-apreldan ko'ra o'tib ketish kerak emas degan ma'nodagi gap. Don't tell him anything. Unga hech narsa aytma. The less he knows the better. Qancha kam bo'lsa shuncha yaxshi. Ba'zi bir paytlarda qancha kam bilsak shuncha yaxshi, lekin ingliz tilini aynan mana darslarimni the more you learn, the better. Qancha ko'p o'rgansangiz, shuncha yaxshi bo'ladi. Demak, shuning bilan sizlar bilan mazza qilib o'tmoqchi bo'lgan darslarimiz shulardan iborat edi. Agar darslar yoqqan bo'lsa, like tugmachasi sizlar bilan va albatta izohlarni, masalan, izohlaringizni hali ko'rganim yo'q. Imkon qadar izohlarni ko'proq beringlar va ko'proq yaxshilik ulashish maqsadida darslarni boshqalarga ham beringlar. Zero yaxshilik mukofoti albatta yaxshilik bo'ladi. Va albatta bu sifatli darslarimizni qilishimizda yaqindan ko'mak berayotgan Yoshlar ishlar agentligiga va Sanoat qurish bankiga va albatta xalqimizga bizni ko'rib kelayotgan tomoshabinlarimizga, o'rganuvchilarimizga Ibrat farzandlari jamoasi nomidan tashakkurlarimizni bildiramiz. Keyingi darslarda tayyor holatda uyga vazifalarni qilgan holatingizda ko'rishguncha salomat bo'lishga majbursizlar. You take care. Bye bye.